Assalomu alaykum Sanjirbek uskunalarining hurmatli obunachilari. Mana bugun haftaning dushanba kuni 28-fevral biz Farg'ona viloyati O'zbekiston tumani Yakatut mahallasidamiz. Xolosa sizlarga qo'ldan kelgancha mana shu novoslarimiz kelgan Qirg'izistondan. Nima deydi? Juda ko'pchilik aka-ukalarni so'rashtirdi. Qirg'izistondan kelyapti novoslar, hammasi faqat Qirg'iziston novoslarini maqtaysiz, chiqarmaysiz deganlar uchun mana yangi partiyamiz kelibdi. Xolosa qo'ldan kelgancha shu novoslarimizda narxlarni yotib berishga harakat qilamiz. Albatta videolarimizda kamchilik xatolar bo'lsa uzr so'raymiz. Videolarimizni yoqsa like, yoqmasa dislike bosib, o'z fikrlaringizni kommentariyada qoldirishlaringiz mumkin. Mabodo shu videomizni ko'rayotgan mehmonlar bo'lsa, ekraningiz o'ng tomonida qizil podpisatsiya tugmachasi bor, pastki tarafda o'shani bir marta bosib qo'ysangiz, biz har kuni shunaqa syomkalar qilamiz, bozorlardan, chorva bozorlaridan yoki uylardan, xonadonlardan sotiladigan novoslar, sigirlar hammasidan o'tib ko'raverasizlar. Bizde Telegram kanalımız var, Sanjirbek Uzdur nomlangan. O'sha yerga o'tib obuna bo'lib qo'ysangizlar, apisanaga silkasini qoldiramiz. Akamiz uyini xomashda turgan joyimizda lokatsiyasini tashlab qo'yamiz. Qiynalmasdan, so'ramasdan kelaverasizlar. Menga ham hozir lokatsiya tashlab berishdi. To'g'ri kelaverdim. Shunda akamizdan yuraqlashmang, SMK'ni boshladik. Qo'ldan kelgancha ichkariga hozir kiraman. Har bittasini ko'rsatishga harakat qilamiz. Boshladik bo'lmasam. Hurmatli obunachilar, ichkariga ham kirib oldik. Xolosa narxlarini chiroyli qilib aytsa bo'ldi. Bu yerda soni nechta aka? 31 bosh. 31 bosh, ha? 31 bosh Qirg'izistondan kelgan buqalarimiz mana. Bular yoshiga yetmagan. Yo'q. Endi hammasi bitta qora shekillar, suzishmasdan hammasi jimjit. Bular o'zi tabiat shunaqa bo'ladi. Bular ip ko'rmagan hali? Arqon ko'rmagan. Bular asosan bo'sh yuradi tog'larda, adirlarda, shunaqa Qirg'izistonda shunaqa boqiladi. Novoslar emas. Bular da Qirg'izistonda tamg'a bosishadi, bular bosilmagan shekilligi. Tamg'alilari ham bor. Tamg'alilari ham bormi? Onda to'qolingiz yomon ekan, lekin u menga juda yoqdi mana shu. Bular charchoq bor ekanda baribir, ha? Bular kechqurun tushdi-da, hali rosmona charchoq chiqqan. Rosmona chiqqan yo'q. Lekin yeb ichishi hammasi yaxshi. Hamma xudo xolasa yaxshi, uyaltirmaydi. Xudo xolasa bir hafta yeb ichishiga garantiya. Garantiya berilaveradi. Dastavka xizmatlar qanaqa bo'ladi aka? Dastavka ham ko'proq olganga dastavkasi ham bor. Nechtadan og'iga dastavka qilib beradi. Shunda ham aytib ketdim. Iy, qaytgacha bepul. Birinchi ular bilib olaylik, keyin narxiga o'tamiz. Endi to'g'risi yangi ish boshladik. Mana shu Qo'qon atrof bo'lsa, bepul dastavka qilib beramiz. Mashina bor. Kelishamiz, mashina bor. Ha, sekin-sekin ha. Bu ujiz sizning ikkinchi partiyangiz, ha? Ha, ikkinchi partiya. Birinchi partiyangizda kela olmay qoldik. Bu ikkinchi partiya. Xudo xolisa akamiz ham yangi ish boshlashdi. Bu tomondan haydab chiqasiz mana shu g'ovga, aka. Ko'rsataveramiz. Iloji bo'lsa, nima deydi, har bittasi videoga tushib qolsa, ko'rib olinaveradi. Bu yerda pashti bir xil razmer ekan, bitta ikkita kichikroq bor ekan. Nechi kilo keladi aka bular? Ana kichinalar endi 100 kilo ham bormasa kerak menimcha, yo boradimi? Ammo shunaqa suyagi og'ir yuradi. Hammasini maqtab-maqtab shulardan o'qishi. Menchi 4ta 5ta bor ekan buni ichida. Mana ham 2ta chiqyapti-ku. 5ta, 6ta kichiroqlari bor, lekin qolganlari qolgan hammasi standart bir xili. Biri 10, biri 5, shunaqa biri 8, biri 15 ham chiqadigan bo'ylari. Bor, novos kattasi ham bor, aralash. Qo'yug'i suyug'ini aytamizmi aka yo razmerga qarab aytiladimi? Agar ma'qul kelganga qo'yug'i suyug'iga ham kelishaveramiz. Donalabga bo'lsa kelib tanlashadi, o'shanga qarab narx aytaveramiz. Bular taroziga qo'ymaysiz-a? Yo qo'yasizmi? Bular endi nima deydi? Hozir bular taroziga qo'yadigan nima emas-da, sababi qishda ularda yem bermaydi. Ha, tushunarli. Agar yaylov ko'rgan mol bo'lganda qo'rqmay taroziga qo'yaverardi. Yaxshi. Endi narx qanaqa bo'lmasa, qo'yug'i suyug'i bitta narx ayting, keyin ana katta kichiga qarab narx so'rab ko'ramiz. Qo'yug'i suyug'i 62 dan deyapmiz. Endi ag'larda ham 6200 dan, ha? 6200 mingdan narx aytyapti. Tushib beramiz, kamiga. Yo'li bor, xudo xolasa. Xudo xolasa. Inshaalloh, xudo xolasa. Hammasini bitta joyga olaman desa, nechi pulga berasiz? Nechi puldan berasiz? Misol uchun, hammasi bitta joyga olaman deb bitta insonimiz chiqib qolsa, yo foydalanganim yoki boqqanim. 6 dan beramiz. 6 dan 5.5 dan aqvaqda bo'lmaydimi? 5.5 dan to'g'risi endi ularda yaylovga olish boshlandi-da, bizdan ko'ra bitta narx shunday qimmatlar. Aha. Buni chiqib yurgan akalarimiz ham hamma aytyapti. Lekin buni olib boqma odam inshaalloh baraka topadi. Inshaalloh, xudo xolasa. O'zim ham pastda yana aytaman. Hammasi maqta-maqta mana shu Qirg'iziston buqalardan boqqanga yetmaydi. Shvetlar oqtim shug'ullar. O'rada yuribdi, katta kichik bir-biriga urilib. Hammasi. Hamma sog'lig'i yaxshi, oyoq og'rig'i boshqasi yo'q ularda. Kechqurun tushayotganda oyog'ini urib olgan joylari yo'q. Agar chiqib qolsa ham nima deydi? U sog'lig'iga javob beraverasa, xolosa. Bo'lmasa qolaveradi shu yerda. Bo'lmasa qolaveradi. Agar
Nima bo'lib qolsa almashtiraman. Bizda xudo xolasa to'xtamaydi, kelaveradi. Xudo xolasa inshaalloh. Bular vaksinalar qilingan maqda yo yo unisi bizga qorong'i. Ha, sizga qorong'i, ha? Shulardan bilib ketdik. To'g'risini aytganingiz uchun rahmat sizga ham. Ko'pchilik ba'zilar ya qilingan ham deb o'ylaydi. Shunisiga ham rahmat. Endi buna kichkinalar qanchadan adeni narx aytaylik, kattalarga necha puldan? Kichkinalarni 5 milliondan deyapmiz. Kami bor, ha? Ikkita yo'li bor. Yo'li bor. Kattalargacha 6.5 dan deyapmiz, kami bor. Kattalarga 6.5 dan kami bor, to xolosa. Yaxshi, endi buna kichkinalardan tanlab olaman siz. Bu ham joy, mana shu ham bor ekan. Keyin bitta bor. Yana qayta ko'rdim. Qana qana, buni aytdim. Yo'ndan nariga, o'sha. O'sha bor. Yana oq bor degan. Buni o'zi ham kichina kirib ketadimi? Kichina kirib ketadi bu ham. 705 ta 6 ta bor shekilli. Ha? 6 ta yoki 7 ta bor. Qolgani hammasi standart. 2, 4, 5, 6. Mana shu 7 menimcha. Shular ekan. Xullas shunaqa. Endi ichidan zo'rlarini misol uchun mana mononi deylik, mana shekalasin deylik. Bitta to'q oldi yoki mononi. Bittakda tanlab olishiga ham o'sha narximi yo o'sha narx? O'sha narx, ha? Gapda turasiz. Gapda turasiz, bizda unaqa. Bo'ldi. Yaxshi, endi gapda turasizmi degan labzingizni olib olay. Bittakda joyga semkiga borsam, menga labz berib kelgan odamlarga jicha narx o'zgartirish olyaptida. Yo'q, yo'q. Siz unaqa bo'lmaydi-da. Bitta narx. 6.5 dan dedingmi, kattalarni 6.5 dan tanlaganga. Tanlaganga. Yaxshi, maytda mana kichkinalarni ko'rsatib qo'yay, tanib qolsalaring yaxshi bo'ladi. Mana shu ikkalasi, keyin oq bor, o'rtada mana qora bor. Keyin mana u bor ekan, keyin nargisi bor. Ikkalasi, uni olaysiz ham chekattaroq. Kattaga kirsin. Keyin o'nashda turibdi mana green fotga o'xshagan. Mana shu. Qolgani pashti bir xil. Endi xo'sh, dastavkalarini Qo'qon zonaga bo'lsa qilib beraman dedingiz-a? Hozir mana shu zonaga. Endi birinchi boshlayapmiz dedi. Qolgan sekin-sekin yo'lga tushib olsak. Sekin-sekin inshaalloh xudo xolasa yo'lga tushib olsak, dastavkasini qilib qo'yamiz. O'sha to'qolni necha pulga berasiz aka? O'zini, mana shu bitta o'zini. 6.5 dan shunday yo'l qilib beraman. Bitta o'zini, o'zini. To'g'risi. Sababi bunaqalar etni o'zida ham qimmat olingan. Mana shu 3 tami, 4 tami bor, o'shanaqa sotdi bir xil. Ularda aytishdiki, toza shvetga Bishkekda bular toza shvetga Angus parolda haqiqiy go'sht o'nalishga qo'shilgan. Bitta olib borib ko'rdidi. Ma'qul kelsa faqat mana shunaqa haydaymiz. Eng kichkinasi shunaqa, lekin bundan kattaroqlar. Kattaroq. Faqat mana shunaqa keladi. Yana sizdan iltimos, agar shunaqa deyishgan bo'lsa, dolizi bilan xaridor zo'r chiqadi, nasib bo'lsa. Iloji bo'lsa shunaqa olib keling. Monolar ham yaxshi. Nima deydi? Bular ham zo'r, lekin ular haqiqatan siz aytganda go'sht o'nalishida bu. Tez semib, tez ketadi. Keyin jitcha kattaroq olib kelsangiz ham bo'laradi aka. Ozgina kattaroq variantlardan olib kelsangiz ham, endi to'g'ri jitcha puli qimmatroq bo'lishi mumkin. Lekin nima deydi? Xaridor zo'r bo'ladi, xudo xolasa. Endi siz endi boshlayapsiz mana. Endi boshladik, sekin-sekin. Sekin yo'liga tushib olamiz. Sekin deydi. Albatta, omadingiz bersin, xudo xolasa aka. Narxlarni ham mana har doim chiroyli qilib aytib tursangiz bo'ldi. Endi nima deydi? 6.5 dan kam bor degandagi deyapsiz-a? Kelgandan keyin 6 million 550 mingdan kam yo'q deb turmasangiz bo'ldi, sa yo'l qilib. Yo'q, yo'q, bizda labizmi, labiz. Bo'ldi. Sababi erkak kishining ko'chada labizi bo'lgan. Xudo xolasa aytganingiz kelsin, inshaalloh. Hurmatli obunachilar, aytganimdek, akamiz nomerlarini sallaha yozib qo'yaman yoki ekranga. Bemalol telefon qilinaveradi. Dastavkaga iloji boricha mashina bilan kelsangiz yoki mashina topsa bo'ladi bu yerdan. Ha, mashinalar bor, shu yerda o'zimizda. Muammo yo'q, ha? Muammo yo'q, mashina. Arzonroq gaplashib beraverasiz. Arzonroq gaplashib beraveradi. Mana bunaqa qilsangizchi, misol uchun Namanganda o'zi u tomonda sal ko'proq, Andijondan yoki mana Farg'ona o'zimizdan yoki ana Voha tomonga gaplashilsa, ko'proq olamiz desa, 50 kilogram qilaverasizmi? Qilaveramiz. Dastavkasini, ha? Xudo xolasa. Misol uchun 3 million bo'lsa, 1.5 million siz berasiz, 1.5 million aqlab beradi, ha? Bo'laveradi, qilaveramiz. Xudo xolasa. Endi uni ham nechtagacha shunaqa bo'ladi? Misol uchun 10 tam, 5 tam bo'lsa, 50 kilo qilasiz. Shu tomonni ham aytib ketingda. Endi hozir yangi ish boshladik, Sanjarbek. Misol 10 ta, eng kami 10 ta yo 10 tadan oshiq olsa, Xudo xolasa. Shunda 50 kilo qilinadi, ha? Qilaveramiz. Xudo xolasa, keyingi yo'liga tushib olsangiz, O'zbekiston bo'ylab dastavkasini xudo xolasa, nima deydi, mashina tanish bilish bo'lsa, boshqa qilsa, yo'l o'rganib olsangiz, inshaalloh xudo xolasa omadingiz bersin. Xalq xizmatidan charchamang, biz ham siz yuzga kelib suyumka qilib chiqaraveraylik. Bizdan biz videomizni ko'rib kelib, odamlar olish bo'lsin, inshaalloh xudo xolasa. Mana olamiz. O'sha enasi bizdan ketib, bu bolasi qaytib kelgan shekilli.
Mana shu. Shunaqa bo'lishi ham mumkin. Chunki Qirg'izistonda olomonlar juda kam bo'ladi-da. Buni ular qilgan, xudo xolosa bular. Bular charchog'i bor, o'shaning uchun hozir o'zining tomog'i qotdi. Ish tomog'i ham tuzalmadi. Charchog'i bor hozircha, lekin xashak zo'riyapti hozir-a? Xashak yeyishiga, bularni yeyishiga gap yo'q. To'ppa-to'g'ri, bular juda chiroyli semiradi-da. Go'sht yeyib yotadi. Hozir ham kelganingizda mana hamma yotuvdi. Damni olib yotishuvdi. Shu hurmatli obunachilar, agarda videolarimizda kamchiliklar, xatolar bo'lsa uzr so'raymiz. Videolarimiz yoqqan bo'lsa likeni bosib, boshqa gruppalarga podlistlar qo'yinglar iltimos. Videolarimiz keng tarqalsa juda ham xursand bo'lgan bo'lardik. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammamiz uyimizda, molxonalarimizda shunaqa novoslardan kamida 30 ta 40 tadan bo'lib, yana molxonamizga mollar sig'masdan qo'shimcha molxona qilaylik. Nasib qilsin hammamizga ham. Nasib qilsin deganlar kommentariy yozib, like'ni bosib, gumillatib tursanglar bo'ldi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammamizga omad.